Hoppa! Mana va'da qilganimizdek, biz Dubay shahridamiz sizlarga keyingi darsimizni olishga Dubay shahrida va'da bergan edik. Eslaringizda bo'lsa, Zomin shahrida, ya'ni tog'larini eng cho'qqisida va'da bergandi. Keyingi darsimiz albatta Dubay shahrida bo'ladi deb. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Ali Education o'quv markazining obunachilari hamda xodimlari, o'quvchilarimiz, abituriyentlarimiz, studentlarimiz barcha-barchaga alangalik Dubaydan salom. Demak, mana va'daga binoan biz darsimizni Dubay shahrida La Mar Beach sohilida boshlayapmiz. Mana sizni ko'z o'ngingizda Burj Khalifa hamda Dubay shahri. Demak, mana shu darsimizni har xil manzaralarda, har xil shaharlarda olishga qaror qildik. Demak, biz boshladik. Agar adashmasam, bu bizning darsim oxiridan bitta oldingi darsimiz hisoblanadi. Demak, qo'shma gaplarni davom ettiramiz. Bizda hol ergash gaplar. Hol ergash gaplar nima o'zi? Hol ergash gaplarimiz o'zi bilasiz, turli xil turlarga bo'linib ketadi. Masalan, bosh bo'lakli gaplar qismiga va keyingisi esa mana bu aniqlovchi, buyog'i hammasi kirib ketib qoladi. Biz ega ergash gap, kesim ergash gap, to'ldiruvchi ergash gap, aniqlovchi ergash gapni o'rgangan edik. Ana endi hol ergash gapga nimalar kiradi? Bitta-bitta sanab chiqamiz. Birinchisi, hol ergash gapimizga vaqt kiradi. Ikkinchisi, o'rin joy kiradi. Uchinchisi, maqsad ergash gap kiradi. Sabab ergash gap kiradi. To'siqsiz kiradi albatta. Va undan tashqari biz qo'shimcha qilib yana bitta ikkita kamroq darslarimiz bor, o'shalarni ham qo'shib olamiz hol ergash gaplarga. Demak, birinchisi nimadan boshlaymiz? Vaqt ergash gaplardan boshlaymiz. Demak, time. Demak, bu nima degani? Masalan, siz bunda bosh va ergash gapni qismlari hisoblanadi. Ya'ni bosh va ergash gaplarimiz turli xil yo'llarda tashkil topadi. Demak, mana o'zi vaqt deyapmiz. Vaqtga bog'lovchi asosan when, whenever bilan bog'lanadi. Ya'ni when nima bunda? When asosan bu qachonki, qachondir. Esingizda bo'lsa, nisbiy almashlarda o'tayotgan vaqtingizda, men nisbiy almashlar tushuntirganimda, agar hol ergash gaplarni o'tganimizda yoki bo'lmasam ergash gaplarni o'tganimizda sizga tushuntirib beraman deb aytgandim. Batafsil mana shu joyda bizlarga nisbiy almashlar, ya'ni so'roq almashlar bu yerga nisbatan qo'llanib, gapda hech qachon ergash gapda tarjima qilish mumkin emas. Tarjima qilmaysiz, tarjima qilsangiz ham bo'ladi. O'zbek tiliga tarjima qilinmaydi. Agar rus tiliga tarjima qilsangiz, albatta bu bo'ladi. Demak, bitta misol keltiramiz. Qachonki men kelganimda ukam kitob o'qiyotgan ekan. Keling, ana operatorimizdan foydalanamiz. Qachonki men uyga kelganimda Shahzod kitob o'qiyotgan ekan. Bu yerda mana qachonki kelganimda siz o'ylamang. Bundan oldin bitta narsani aytay, ergash gaplarimiz qiyin deb o'ylamang. Esingizda bo'lsa, zamonlarni tushuntirib o'tganmiz, to'g'rimi? Da, asosan biz nimaga ahamiyat qaratishimiz? Ikkita sodda gapdi, zamonlar esingizda bo'lsa. Shunchaki aytasiz. Shahzod, men keldim. Shahzod, masalan, uxlayotgan edi yoki bo'lmasam kitob o'qiyotgan edi. Masalan, misol keltiramiz. Bu yerda when bog'lovchisi bog'lovchi bo'lib keladi. Masalan, when I came, mana when I came, mana bog'lovchini qo'ydim when'ni. When I came home, Shahzod was reading a book. Mana ko'ryapsizmi? Mana bu yerda mana. Oddiy qilib aytsangiz bo'ladi. I came home, Shahzod was reading a book. Mana bu yerda lekin men chiroyli qilish uchun mana bu yerda, ya'ni vaqt ergash gapini qo'lladim. When I came home, Shahzod was reading a book. Bu yerda ikkita o'tgan zamon bir-biriga moslashayapti. Mana ko'rganingizdek, vaqt ergash gapini biz asosiy qismini aytib oldik. Ana endi keyingisiga o'tamiz. Keyingisi, demak, bizda o'rin ergash gaplari. O'rin ergash gaplari bu yerda bog'lovchini asosan topib olishimiz kerak. Bu yerda bog'lovchimiz where yoki wherever, ya'ni qayerda, qayerdadir o'sha bog'lovchilar bilan bog'lanadi. Bunda ham xuddi shunday zamonlar moslashuviga asosiy e'tiborni ham qaratishimiz kerak bo'ladi bunda. Misol uchun, masalan, men Shahzod aytgan joyga bormadim. Mana men bormadim Shahzod aytgan joyga. Ikkita sodda gap bo'lyapti. Lekin ingliz tilda chiroyli qilishimiz uchun bu yerda where bog'lovchini qo'yamiz. Misol uchun I didn't go where Shahzod said me. Ko'ryapsizmi? Mana bu yerda sodda gap qilib ko'raman sizlarga. Mana qaranglar oddiygina. I didn't go
the place. Shahzod said me there. Ko'ryapsizmi? The place there oldini olishin biz bizlar nimadan foydalanyapmiz bizlar? Bizlar where'dan foydalanyapmiz. Yana bir marta qaytarib o'tishim mumkin. I didn't go where Shahzod said me. Mana ko'rib turganingizda misolda o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, mana shu tariqa vaqt ergash gapimiz hamda o'rin ergash gapimizni sizlarga tushuntirib o'tdim. Ana endi keyingi videomizni boshqa manzarada olamiz. Demak, biz unda yo Marina shahriga yo bo'lmasam mana shu go'zal Burj Khalifa'ni oldida sizlarga video olamiz. Demak, ketdik. 1 2 Hoppa! Mana biz sizga va'da qilganimizdek ikkinchi joyimizda ham darsimizni davom ettiramiz. Ya'ni hol ergash gaplarimizni mana Burj Khalifa egzak binolarini oldida turibmiz, mana ko'rib o'tganingizdek. Ha, unda demak biz boshlab yuboramiz keyingi davom etadigan mavzumizda bizlar asosiy ko'rib chiqadigan mavzularimiz bular. Hol ergash gaplarning sabab, maqsad, natija. Ikkalasini bir qilib o'rganishingiz kerak, sababi bir-biriga o'xshab ketadi. Maqsad ergash gap, ya'ni bu yerda natija ergash gap, sabab ergash gap. Keling, birinchi navbatda sabab ergash gaplarini tushuntirib o'taman. Bu yerda sabab ergash gaplar ingliz tilida biror bir gap aytasiz, o'shani sababini aytasiz. Masalan, siz aytasiz, men Amerikaga bora olmadim, chunki IELTS'im yo'qligi uchun. Mana ko'rdingizmi? Mana bu yerda mana. Sababi IELTS yo'qda, o'shaning uchun. Yoki aytishingiz mumkin. Men darsga kech qoldim, chunki avtobus kutdim. Mana keling, o'shani ingliz tilida aytib o'tamiz. Misol uchun I couldn't go to USA because I hadn't money. Mana ko'rdingizmi? Bu yerda because bog'lovchisi bilan bog'lashingiz mumkin bo'ladi. Ana endi bu yerda yana ikkinchi gapimiz ham bordi. Men darsga bormadim, chunki deganda avtobus kutgan edim. Masalan, I didn't go to the lesson because I waited for my bus. Ko'rdingiz qanaqa misollardan ko'rib chiqishingiz mumkin. Ana bunda qiynamasiz. Bunda misol uchun siz ikkita sodda gap qilib oling. Mana men darsga bormadim, avtobus kutdim. I didn't go to the lesson. I waited for my bus. Ko'rdingiz, bu yerga shunchaki bog'lovchini qo'yib qo'ydim, xolos. Ketdik endi. Natija ergash gapga. Biror bir ish harakatni bajarasiz va uni natijasi bo'lsin. Masalan, bitta misol keltiramiz. Men darsga erta kelganligim uchun birinchi javob berdim. Mana siz darsga birinchi keldingiz va natija qildingiz-da, bu natijasi bo'lish shart. Sababdan shunisi bilan farq qiladi. Misol uchun aytamiz. I went to the lesson firstly. Mana so that, mana so that I answered firstly. Yo bo'lmasa mana bunaqa misol ham keltirishimiz mumkin. Men ingliz tilini yaxshi o'rganganligim uchun institutga kirdim. Misol uchun I learned English well so that I could enter to university. Mana ko'rdingizmi? Buni ham xuddi shunday bu yerda so that bog'lovchisini bog'lab qo'yapmiz. Ikkita sodda gap qilib ko'ring, oddiygina misol. Mana oddiygina usul bilan shunday bog'lab qo'ysangiz bo'ladi bizlarda. Bosh gap, ergash gap deb o'tirmaysiz mana. Bosh gapimiz nimadan kelib chiqadi? Men masalan darsga erta keldim, deyapsiz-ku, yo bo'lmasa men ingliz tilini yaxshi o'rgandim deb buyog'ini ergashtirib kelaveradi. Bosh gap, ergash gap, o'shanaqa narsalarda. Buni ona tilini bilmagan odam ham yaxshi o'rganib ketishi mumkin, ya'ni bu misollarda. Ana endi keyingisiga o'tib olamiz. Keyingisi bizlarda maqsad ergash gaplar. Maqsad bunda hech qanaqa natija qilmaysiz, hech qanaqa sababini aytmaysiz, shunchaki qiladigan ishingizni maqsadini aytasiz. Bunda natija qilib qo'ymang. Oxirgi ish harakatni bajarib qo'ymang. Misol uchun o'qituvchi o'quvchilariga ingliz tilini sekinroq gapiryapti, yaxshi tushuna olish uchun. Mana ko'rdingizmi? Zamonni moslashtirishiga ham salgina ahamiyat qarating. Bunda zamonni moslashuvni hali alohida o'tamiz, balkim men o'taraman, balkim boshqa kishi o'tar. Buni keyingi videolarimizda bir ko'rib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi misol keltiramiz. My teacher, yo bo'lmasam oddiygina teacher is speaking English slowly so that
his people may understand him. Yo'lmasam mana ko'rdingizmi bu yerda may might lekin bitta strukturani ya'ni sabab natijada hech qanaqa struktura yo'q edi lekin maqsadda struktura bor. Agar gapingiz umumiy ma'nosi present simple da bo'ladigan bo'lsa siz may modal fe'lni qo'yasiz. Agar umumiy ma'nongiz o'tgan zamonda bo'ladigan bo'lsa might deb qo'yasiz. Misol uchun might modal fe'li bor. Misol uchun o'qituvchi sekin gapirdi o'tgan zamonda o'quvchilari yoki studentlari yaxshi tushuna olishi uchun. The teacher spoke slowly English language so that his students might understand him. Ko'rdingizmi? Bu yerda might kelyapti, ya'ni ergash gap qismida. Har doim ergash gap qismiga qaratasiz might mana. Lekin bu yerda may might hech qanday tarjima qilinmaydi, lekin ilojimiz yo'q o'sha strukturaga qo'yib olishimiz shart hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, biz tugatib oldik maqsad, sabab, natija ergash gaplarni. Ana endi keyingi jarayonlarga o'tib olishimiz uchun keyingi ajoyib Dubayning ajoyib joylarini tanlab olamiz. Hozircha keyingi darsimizni olish uchun opa, mana biz yana bir bor keldik. Mana ko'rib turganingizdek, Ali Education o'quv markazining formasi bilan birgalikda ana. So'nggisi bu. Ya'ni so'nggi mavzumiz, ya'ni hali ergash gaplarimizda sizga va'da berganimizdek, antiqa joylarda birda yana bitta ajoyib manzarada olyapmiz. Mana ko'rib turgan mehmonxonangiz o'ta darajada qimmat mehmonxona hisoblanadi. Biz so'ragandik, bir kecha yashashdi o'zi 6000 dirham dedi. Bu bo'ladi bizlarda pasti 2000 dollarga yaqin bo'ladi. Endi shunaqa insonlar ham bo'lsa kerak-da, endi yashaydi 2000 dollarlarga bir kunga. Mana bu mehmonxonamiz. Bu mehmonxonamizda qiziq tarafi shu okeanning o'rtasida joylashganligi uchun bo'lsa kerak, menimcha mana ko'rsatyapti operatorimiz. Mana okeanning o'rtasi, Atlantika okean bo'lsa kerak menimcha mana shu narsa. Demak, biz tuzsiz ergash gaplarni boshlaymiz unda. Tuzsiz ergash gaplar bu nima degani? Biror bir ish harakati to'siq bo'ladi, lekin shu to'siq bo'lishiga qaramasdan turib, uni yengib o'tadi. Bosh gapimizda to'siq bo'ladi. Misol uchun, men kechikib kelishimga qaramasdan o'qituvchim darsga kirishga ruxsat berdi. Bu yerda bog'lovchini eslatib o'tay, bog'lovchi bu yerda in spite of the fact that yo bo'lmasam although bog'lovchilari bo'ladi. Misol uchun aytamiz. I was late in spite of the fact that bilan qo'llaysiz. Mana ko'rdingizmi? Ana men kechikdim deb qo'yamiz. Endi u narsani oldinga chiqaramiz. Although yoki in spite of the fact that I was late, my teacher let me come in the room. Mana ko'rdingiz? Men kechikib kelishimga qaramasdan turib, o'qituvchim menga kirishga ruxsat berdi. Ana endi yana bitta misol keltirib olamiz. Men ingliz tilini yaxshi bilmasam ham Amerikada inglizlar bilan gaplasha olaman. Yo bo'lmasa mana deydilar, ingliz tili grammatikasini unchalik yaxshi bilmasam ham inglizlar bilan gaplasha olaman. Bu yerda bizga to'siq bo'layotgan yaxshi bilmaganligimiz, lekin shunda ham biz gaplasha olishimiz bu yerda to'siqsiz bo'lib ketyapti. Ya'ni bosh gapdagi harakatni yengib o'tib ketyapti. Misol uchun aytamiz. In spite of the fact that I don't know English well, the grammar, I can speak the population of America, yo bo'lmasam USA. Yo bo'lmasam mana bunaqa misollarni ham keltirib o'tishimiz mumkin. Men darsga tayyor bo'lmasam ham o'qituvchi kirishga ruxsat berdi. My teacher let me come in the lesson. In spite of the fact that yoki although endi ikkalasini bir o'zini qo'yishimiz mumkin. Although I was not ready. Ko'rib turganingizdek, mana bu to'siqsiz ergash gapimiz hisoblanadi. Demak, sizlar bilan xayrlashadigan vaqtimiz o'zi yetib keldi azizlarimiz. Demak, biz mana bu so'nggisidan birinchi darsimizni biz yakunladik. Endigi darslarimiz xudo xohlasa yana bir dunyoni qaysi bir davlatida bo'ladi. Hozircha buni ayta olmaymiz. Hozircha bu sir hisoblanadi. Demak, sizlar bilan dunyoni qaysidir bir davlatida keyingi darsimizni olishga ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Xayr. Assalomu alaykum. Arab dengizining oldida juda qamoq.
tanımladım. Kesin okyanlar kolay gelişe gerek var. Okuru yok okyanlardan tutan agar biz bo'lsa shu yerda o'tirib bir turmadan o'tirib ketsak. Kechqurungi holati shaharda juda chiroyli. Juda chiroyli bo'lar ekan. Makrozet ichidan tomosha qilib ketyapmiz. Kanada Üniversitesi'nin içindeyiz. Administrasyonu ile suhbetleştik. Jüriyem alo derecede İngiliz Sırası Bazası Üniversitesi bu mükemmel diplomga ega bo'lgan universitetlardan bittasi ekan. Mana diplomlari, mana nimasi. Hozir prosta onlayn hamma joy yopiq ekan. Bizlarga juda ko'p narsalarni tushuntirib berishdi. Juda ham minnatdor bo'ldik ulardan. Juda xursand bo'ldik. Juda ham xursand bo'ldik. Thank you, bro. We spoke. Thank you. Mana biz chiqdik, a'lo darajada suhbat bo'ldi. Juda ham xushmuomala insonlar ekan, mana Kanadadan universitetdan chiqdik. Endi o'sha qarab bizlar hamkorlik bo'yicha ketyapmiz. Endi nasib qilsa. Endi bizlar bilan mana bu hamkorlik bo'yicha ishlaydigan bitta adres berdi, shu adres bo'yicha ketyapmiz hozir. Julian degan inson bilan hamkorlik qilishimiz kerak ekan. Kanada Üniversitesi'den çıkıp gittik bana. Hah, uyakayın buraya kanı demek yapıyken. Kurup durgen İngiliz'deyik biz. Bana bu binanı aldı dağımız. Şuraya mı kumadım benim okunayken? Bir günüge 2000 dolar yapıyken. Oho, şuna kadar boylar bu orada. Kime şakilde kurulacağım. Jüdayım tartıplar hali iken, jüdayım. Havası aynası jüdayım zor iken. Jüdayım havası. Arkadaşlar dengiz boyu bu genle göçüm, okyan boyu bu genle göçüm, jüdayım zor ağla o derece. Biz bizda Dubay, Arabistonda milliy taomlariga qarang, ajoyib, juda ham ajoyib. Mana bu sharbatlar natural sharbatlar ekan, taomlarini qarang. Biz o'zimizni mehmonxonamizni kafesidamiz, ajoyib xizmatlariga umuman gap bo'lishi emas. Do'stlar, Marina shahri hisoblanadi bu yer. Juda ham mashhur, mana portlar bilan juda ham mashhur, chunki okean oldida joylashganligi uchun. Okyanning yoniga mana shunday baland-baland binolar qurib tashlagan mana.
ko'rasiz, antiqa mana minora mana bu ham. Nomi Kayan Tower ekan. Marina shahri. Tasanno desek ham bo'ladi. Mana bu binolarni qarang. Bizlar hali bizlar downtown shahridamiz Dubayni. Bu hali biz shaharni markaziga kirdik degani emas. Mana ko'rib turganingizda daraq o'smaydiz. Kim aytdi daraq o'sadi? Bu yerda mana qumloqda bo'lsam ko'mko qilib qo'yibdi Dubayni. Ko'ryapsizmi mana o'zingiz ko'rib turganingizdek. Oho mana. Mana ko'rasizmi? Ko'mkuk. Ko'mkuk shahar juda ozoda shahar. Ko'rasizmi mana yo'llarini qarang. Ajoyib. Juda ham tekis va judayam ozoda shaharlardan biri hisoblanadi. Bu yerda daraxtlar nomlarini asosan palma daraxtlari o'sar ekan. Chunki deganda quruq shahar hisoblanadi. Endi namlik deylar, lekin baribir suv chiqmaydi, lekin ajoyib. Borgan saringiz borgingiz keladi. Demak, endi mana biz hozir avtobusdamiz, taksilarga minolmaymiz, taksilarimiz juda ham qimmat ekan. Shuning uchun biz hozir avtobusda Marina shahri, ya'ni Dubayda shahridan chiqib ketyapmiz hozir. Yo'q, chiqib kirib kelyapmiz bizlar hozir. Bu yerdan chunki bitta shahar ortda qoldi, hozir downtown shahriga kirib kelyapmiz bizlar. Mana qurilishlar hali ham ketyapti. Agar adashmasam Dubayda mana bu bizning avtobusimiz issiq deyishadi, lekin issig'i bu juda ham boshqacha issiq, qotamga yoqadigan issiq mana bu arxitektura, insonni aqliga sig'maydigan arxitekturalar. Bu Dubayda eng kichkina binolar 100 etajli, 65 etajli binolar hisoblanadi. 100 dan ziyod etajli binolarimiz 500 ga yaqinni tashkil qilar ekan Dubayda. Ajoyib arxitekturaga ega. Mana bu ko'chalari, ularning mashinalari, eng qizig'i sizga ma'lumot aytadigan bo'lsak, bu Dubayda mashinalarning o'ziga Dubay nomerlari berilar ekan. Mana hali bizlar markaziy shaharga kirib kelganimiz yo'q, lekin juda ham chiroyli shahar hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, mana biz sekin asta downtownga kirib kelyapmiz. Business Bay degan joylari bor. Juda ko'p shaharlari bor ekan, ko'zga tashlanadigan shaharlari bor ekan. Svetoforlari ham juda ham antiqa bu yerda ko'rib turganingizdek. Mana o'sha siz kutgan mo'jizaviy Marina shahri, Dubaydagi eng go'zal va eng boy shaharlardan biri hisoblanadi. Bu yerda har qadamda siz Lamborghini mashinalarini uchratishingiz mumkin. Masalan, O'zbekistonimizda qora rangga bo'yash, masalan, boy badavlat insonlar qora rangga bo'yadi, lekin Dubayda tillo rangga bo'yash juda ham urfga kirgan. Kim tillo rangga bo'yasa, bu degani badavlat ekanligini, puli ko'p inson ekanligini bildirar ekan. Mana bu otiladigan fontanimiz Marina shahrida otilyapti, ya'ni bu dunyoga mashhur muzikaga o'ynaydigan fontan hisoblanadi. Qanaqa muzika bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha muzikaga moslab o'zlari raqsga tushadi. Agar adashmasam, mana shu ma'lumotlarni shu yerdan so'rab oldim. O'sha yerda aytishlari bo'yicha bitta fontanda bitta otilishi 5 minut bo'lar ekan, har yarim soatda bo'lar ekan. Masalan, 18:00 da bir boshlandimi? 18:30 da tugar ekan, lekin o'sha 18 yo'q, har yarim soatda 5 minut da bo'lar ekan. Masalan, 18:00 da boshlanib, 18:05 da tugaydi. 18:30 da boshlanib, 18:35 da tugaydi. Bitta qo'shiqqa tugaydi. Ya'ni bu fontanda otilayotgani har qo'shiq bo'ladi. Men hozir qo'shiqni o'chirib qo'ydim, chunki YouTube da afterski degan narsa bor. Mana bu fontanda otilayotgani, agar adashmasam, bu yerda bir fontan 3 minut otilishida 70 tonna suv otilar ekan. 70 tonna, agar ko'p bo'lmasa bir otilishda. Mana ko'ryapsiz, 100 etajli binoga yaqin otilyapti. Bu yerda
bir yig'ilishda masalan 6 dan keyin 200 ga yaqin millat yig'ilar ekan. Yig'ildi. Men o'zim shu yerda turibman. Hozir Marina shahri mana shu yerda Burj Khalifa bor. Dunyoda birinchi o'rinda turadi, ya'ni juda ham baland bino hisoblanadi. 168 etaj, yo'q 165 yoki 168 yodimdan ko'tarildi hozircha. Metri 900 metrga yaqin, ya'ni salkam 1 km hisoblanadi mana. Mana ko'rib turganingizdek uchi. Juda ham baland. Juda ham oldida turibmiz mana. Demak, mana ko'rib turganingizdek, hozir bizlar Dubayda Marina shahrini kechki sayridamiz. Bu yerda ko'pincha 5 dan keyin ko'proq odamlar chiqar ekan. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek juda ko'p migrantlar yuribdi. Tungi aylanish mana bu Dubayda, yana Marina shahrini tungi holati mana chiroqlardan ko'rib turganingizdek. Mana bu yerda asosan mana kechqurungi holatida svetlar bilan bezatiladi va Dubayda Emirat degan yozuvi chiqib turar ekan. Mana bu Burj Khalifada ko'rib turganingizdek. Ingliz tilida yozyapti va arab tilida ham yozyapti, ko'rib turganingizdek. Bu yerda Dubai Mall bor. Dubai Mall juda ham katta, keng qamrovli bir savdo maskani, bashi juda ham keng desam bo'ladi. Bunaqa katta maskanni men hech qayerda ko'rmagan ekanman. Juda katta darajada. 4-5 soatda ham aylanib chiqishingiz dargumon bo'ladi. Mana bu binolarda kechqurungi holatda svetlar yonib turgan holati. Mana bu yerda hamma tomosha qilyapti. Nimani tomosha qilyapti? Bu yerda favoralar o'yini bo'ladi. Ya'ni favoralar o'yini deganimizda bu qo'shiq orqali musiqa ostida favoralar har xil shakllarda otilib chiqadi. O'shalarni butun mamlakatdan kelganlar mana tomosha qilib yuribdi, o'zlarining telefoniga xuddi bizlardek suratga olib, videoga olib yuribdi mana Marina shahrida. Kechqurun chiqishni tavsiya beraman, chunki a'lo darajada bo'lar ekan. Havo ham unchalik issiq bo'lmaydi va juda chiroyli shahar. Endi ertalab ham zo'r, kechqurun undan ham zo'r bo'lar ekan. O'zingiz ham ko'rib turibsizki, qanaqa chiroyli bo'lgan Marina shahrini ko'rib turganingiz. U yerda daje mashinalarni o'zi yuvish mumkin emas ekan, jarima bor ekan o'zi yuvsa. Mashinani kir holatda ham haydab yurish mumkin emas ekan. Ya'ni maxsus yudiradigan joylar bor, o'sha yudiradigan joylarga yudirish kerak ekan bu yerda. Mana hamma mana Burj Khalifani kechqurungi holatini suratga olyapti mana. Favoralar otilib o'yin nima qilyapti? Musiqa ostida. Men musiqani o'chirib qo'yganman hozir. Ko'rib turganingizdek. Mana. Favoran otilishlari. Mana ko'rib turganingizdek, ajoyib, juda ham ajoyib. Favora otilyapti. Fontanlar. Dunyoda masalan fontan otilish bo'yicha birinchi o'rinda tursa ham kerak mana bu. Holat juda ham chiroyli holat deyiladi bu. Mana bu waterfall deyiladi, sharshara. Dubai Mall bu savdo maskani degani. Ichida hamma narsa bor. Ko'rib turganingizdek, 4 soatda ham bu yerda aylanib chiqa oldi. Oligarxlar shahri deyiladi-da bu Dubai ham. Har xil baliqlar ko'rib. Ichiga tushsangiz ham bo'lar ekan. Qalat ichkariga kirsangiz,
salkın, judayam salkın. Tashqari lekin judayam issiq. Odamlar nima uchun tashqarda yo'q desa, tashqari issiqroq. Hamma mannaqa ichkariga chiroyli qilib sharoit yaratib qo'ygan Dubay. Judayam aloqa darajada sharoit yaratib qo'ygan. Hamma mannaqa paranjida yuradi mana. Paranjida ko'rdingiz. Bu yerda ko'proq shu Dubayda menimcha o'ylasam asosiy turistlar bilan